Uka, shuncha kaptaringiz bor ekan, bularni bunday tanib ajratolmaysan bir biridan. Aka, bularni hammasini taniymiz, aka, bolalarigacha taniymiz bularni, aka. Ha, yo'q e. Aka, bularni hattoki uchishidan ham taniymiz, aka. Ha, endi oshirib yubordingiz, endi uchishidan tanisangiz. Aka, xohlasangiz, ko'rsatib ham berishim mumkin bularni, aka. Uchishidan ajratib ololmayman qaysi kaptarligini. Qani, давай ko'ramiz. Bo'ldi, aka, ko'rsataman hozir. Aka, mana kaptarlarni bunga solib oldik, aka, mana hech ko'ringan yo'q, a. Men devorni bu betiga o'taman, aka, siz bu betini uchirasiz, men sizga qaysi kaptarligini aytib beraman. Ha, Qani, bo'ldi, gap. Mana men bu betda turib olaman. Boshlab. Qaysi kaptar edi? Aka, qizil to'sh edi u kaptarimiz. Ha. Qaysi? Aka, u qizil hakka edi. O, молодец. Qaysi desa shu? Aka, u soch bo'lsa kerak, sochga o'xshatdi. Ho, молодец, e. Qaysi biri? Aka, u oq edi u. O, qoyil, e, молодец. Ajrataladimi, aka, tugadimi? Почти topdingiz, tugadi. Ля ты крыса, а!